Bir benamoz boy katta pulini bir joyga qo'yib esdan chiqib qolibdi, qayerga qo'yib qo'yganini bilmasdan. Kohinga boribdi, top bera olmabdi. Xullas ekstrasensga boribdi, top bera olmabdi. Variant qolmabdi. Любой variantni qiladi, chunki nima yo'qolyapti? Qorakaga bor debdi. Qoraka maslahat beradi debdi. Desa, Qorakaga ketdi. Qoraka qarab turib, hech kim top bera olmayapti desa, bo'pti, Alloh diliga solar. 100 rakat namoz o'qiysiz. 100 rakat namoz o'qigandan keyin duo qilasiz, Alloh bir qalbingizga soladi debdi. Xullas ertasi kuni haligi boy topibdi pulini. Sovg'ani ko'tarib bir qandaydir qismini ko'tarib ketdi. Domla rahmat, mana sizning maslahatingiz bilan pulimni topdi, mana uni oling mendan hadiya debdi. Qarab, ha yaxshi, necha rakat namoz o'qiganingizdan keyin esingizga keldi desa, quloq qoqishim mana esimga keldi degan ekan. Qoraka aytgan ekan, ha, o'zimga aytuvdim, shayton senga bir rakat ham namoz o'qitmaydi deb.